Oshnam bilan gaplashib o'tirsamda, turib olib turib, "Bunaqa qilib yashab hech narsaga erisha olmaymiz. B planga o'tish kerak", deydi. Bu A planda yashayotgan ekan shu paytgacha. Bunaqa qilib yashash uchun plan tuzish kerak ekan, tasavvur qilinglar. Bu planli hayot bo'lsa, plansiz hayoti "Isnod bilan palakat uyg'unligi" degan kitob yozsa bo'laveradigan, tushunyapsizmi? Bu qanday bu hayotni planli deyish mumkin? Любой bitta umrbodga 5-6 ta статья bilan qamalgan odamni suddagi ayblovlarni bunday o'qib turib, "Mana shu bolani tarjimai holimikin?" deb qo'ya olasiz. Mana shu bolani yashagan umri haqida gap ketyapti deb. Ammo oilasi shunaqa tinch oila. Shunaqa yaxshi insonlar ota-onasi to'g'risida. Shunaqa tinch, bizni Telegram gruppadan ham tinchda oilasi. Umuman bular baqirishni bilmaydi deb o'ylaysiz. Ammo bu iflosni o'zi og'zida kannagi bilan tug'ilgan. Tinchlik bu bolani obro'siga to'g'ri kelmaydi. Har kuni ishkal chiqarib yurish kerak. Yana bunday turib olib, "Sen bilan yursam o'zimni xotirjam his qilaveraman", deb, "Dushmanlarim ham yaqinlasha olmaydi", deydi. Seni qanaqa dushmanlaring meni ko'rib yaqinlashmasligi mumkin? Sen nima, smurflar bilan dushman bo'lib yursan yo hamma dushmanlaring 70 plyusmi, men ularni qo'rqitaman?